Do'stlar, 5 yildan keyin xuddi shunaqa bo'lib, telefonlar zanglab ketadimi, yo'qmi o'zi? Telefon qanday hollarda zanglaydi? Shu haqida foydali ma'lumotlarni bilmoqchimisiz? Unda video rolikimizni oxirigacha kuzatib borishda davom ettiring. Assalomu alaykum do'stlar. Sizlar Erkin Telefon kanalini kuzatib bormoqdasizlar. Sizlarga kun mobaynida shunday foydali bo'lgan ma'lumotlarni faqatgina Erkin Telefon kanaliga joylab boramiz. Shuning uchun ham kanalimizga obuna bo'lishni esdan chiqarmang. Video roligimizga bir dona laykni bosib qo'ying. Unda biz video roligimizni boshladik. Bu xonadonimizni 2020-yil iyul oylarida tungi ishlarimizni qilib berganmiz aziz do'stlar. Gapimiz isbot uchun mana marhamat rasmlari bor. Telefonimiz qatirish jarayonlaridan rasmlarimiz bor. Shu rasmlarimizni sizlarga ko'rsatmoqdamiz. Ko'rib turganlaridek bu xonadonimizga oq matoviy svetli tunkamiz bilan shokolad matoviy svetdagi telefonimizdan foydalanib, skromniy fasonlarda telefonlar qilib berganmiz do'stlar. Ko'rib turganlaridek 5 yil davomida hozir bu telefonlarimiz o'z kачествolarini yo'qotmagan holda juda ham chiroyli bo'lib turibdi. Sizlarga ham shuni tavsiya qilamanki, do'stlar, telefondan uylarda patologik yoki fasadlariga ham foydalansanglar, o'z kачествolarini yo'qotmagan holda mana shunday chiroyli bo'lib turaveradi aziz do'stlar. Gapimizni isbot uchun uyda egalaridan shu telefon ishimiz haqida o'z fikrlarini yana bir bor so'rab olamiz. Bu xonadonimizning uy egalari akamiz ishda ekanlar, lekin uy bekalari Gavhar opamiz bo'ladi. Shu telefon ishimiz haqida o'z fikrlaringizni bildirib o'ting dedik. Yo'q demasdan mayli, ammo lekin kadrga chiqmasdan, lekin telefon ishimiz haqida o'z fikrlarini bildirib o'tib beraveraman dedi. Opaga albatta kattagan rahmat. Lekin kadrga chiqishi o'zlari unamadilar. Ammo lekin shu iltimosimizni yerda qoldirmagan holda telefon ishimiz haqida yana bir bor o'zlarining fikrlarini bildirib o'tadi. Opa, assalomu alaykum. Alaykum assalom. Xush kelibsizlar. Xo'sh, rahmat. Mana opa, xudo xolasa telefonni qilganimizga pashti 5 yil bo'ldi. Endi foyda tomonlari haqida o'z fikrlaringizni bildirib o'tsangiz. Mana 5 yil bo'lyapti telefon qilganimizga omma biror marta shikoyat qilmaymiz. Shikoyatga va anaqa ham yo'q, hojat ham yo'qda. Shunaqa yaxshi chiqqan, mana 15 kunda bir burchatkani yuvamiz. Shu holatda shu telefonni ham yuvib ketamiz. Shlyankada naborot suvni sachratib, xohlaganimizcha suvni quyib yuvamiz. Umuman mana bitta zanglagan joyi yo'q. O'zingizlar ham ko'rib turibsizlar. Omma rahmat sizlarga. Sog' bo'lsin. 5 yildan beri xudo xolasa tushib ketdi, yo zanglab ketdi, boshqa ketqonlar bo'lmadimi? Yo'q, aytyapman, shikoyat qilishga hojat yo'q deyapman. Ishinglarga rasa zo'r besh, omadinglar bersin. Yaxshi, rasa zo'r. Rahmat opa. Maslahat beraman, omma qiladigan oilalarga ham maslahat beraman. Ko'proq uy bekalarga uy bekalariga kerak bu narsa. Masalan, xo'jayinlarimiz qilib beradi. Biz pokiza qilib, uni suvga anaqa qilmasdan olib yurish bizning vazifamiz. To'g'ri. Mana suvni sochib turib, yuvib bir marta artib qo'yamiz, chiroyli bo'lib turadi. Uyingiz qanaqa chiroyli bo'lsa yaxshi. Agarda tushib, zanglab ketadigan bo'lsa, biz bu yoqqacha sizlarni chaqirib, boshqatdan ana qilgizgan bo'lardik. Maslahat beraman, mana shu boshqa oilalarga ham, uy bekalariga ham, mashlarga murojaat qilsa, shunaqa telefon qilib bersa, maza qilasizlar. Oldingi holati vobshe endi gapirishning iloji yo'q edi, endi pishig'ishdan to'kilib, rasa yomon bo'lib ketar edi. Shuning sizlarni chaqirib qilgizdirdik. Mana 5 yil bo'lyapti. Undan beri qancha chang-pang bo'lyapti, hech narsa bo'lgan yo'q. Mana chiroyli turibdi. Zanglasa 1 yil, 2 yilda zanglab ketish kerak edi. Mana 5 yil bo'lyapti, ko'z tegmasin, chiroyli turibdi. Opa, rahmat. Yana ko'p yillar xizmatlar bo'lsa, yana telefon qilaverasizlar. Xudo xohlasa. Do'stlar, sizlarga ham shunday sifatli, kачествoli, hamyonbop narxdagi eng asosiysi zanglamaydigan telefon xizmatlari kerakmi? Erkin telefonga murojaat qiling. Tanlovda adashmang. Sizlar Erkin Telefon kanalini kuzatib bordinglar. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Hammanglar ishlarga omad.